Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî ferada aleyna siyâme şehri Ramazan. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve inşi'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz ve muhterem mumun Müslüman braderler, atakanlar, akavukalar. Avvalo barchalaringizni boshimizga soyabon bo'lib kelgan 12 oyning sultoni bo'lmuş Ramazonu muborak kirib kelishi munosabati bilan chin qalbdan tabrik qilishga ijozat bergaysiz. Alloh subhanahu va taolo o'ziga hamd va sanolar bo'lsin kim siz bilan biz barchamizni bu buyuk barakotli kunlarga sog' salomat yetib kelishimizni nasib qildi. Endi Robbimizdan iltijo bilan so'raymizki, hammalarimizni bu oyning barakotidan manfaat olishimiz. Ibodatlarni ixlos bilan o'zini rozi qiladigan tarzda ado etishimiz, gunohlarimizni mag'firat bo'lishiga erishishimiz, Allohni rahmatiga sazovor bo'lishimiz, do'zaxni azobidan ozod bo'lishga olib boradigan ishlarni ko'proq qilishimizga muyassar bo'lishimizni so'rab duolarda bo'lamiz. Alhamdulillah, bu yilgi Ramazon har yilgisidan ham serfayz, serbaraka, ajoyib bir tarzda kirib keldi. Mana kecha butun islom olami taharri ru'yati hilal, ya'ni Ramazon oyi hilolini ko'rish, shuni aniqlash deb atalmish ibodatni ado etdi. Ramazon qachon bo'lar ekan, qachondan roza tutar ekanmiz deb oyni sanash, kunni sanash, soatni orqasidan turib yangi hilolni ko'rishni harakatida bo'lish ham bir ibodat. Buyruq shu. Ro'zani tutish uchun mashkullarni aniqlash harakatida bo'lish kerak. Buni albatta har kim emas, balki shu ishdan mas'ul musulmonlarning vakillari qilishadi. Albatta bu nihoyatda g'animat bir fursat. 30 kunlik, 29 kunlik mehmon. Siz bilan biz mana shu qulay fursatdan unumli foydalanish majburiyatidamiz, mas'uliyatidamiz. Bu oyni ro'zalarini tutib, kechalarini bedorlikda, tarovihda, xatmi Qur'onda, zikrda, tilovati Qur'onda qancha ko'proq o'tkazsak, shuncha o'zimizga foyda, manfaat bo'ladi. Mana shu demak narsalarni o'zimizga yaxshi rejalashtirib, ixlos bilan bu qulay fursatdan foydalanib qolish harakatida bo'lishimiz kerak. Ana shu ma'noda shu foyda ko'proq bo'lsin, yaxshiroq bir Allohga yaqinlik hosil qilaylik degan ma'noda ana shu Ramazonda alohida ushbu kabi suhbatlarni uyushtirishimiz ham mana shundan. Yana ham dinimizni yaxshiroq o'rganaylik, yana ham ibodatlarimizni to'la to'kis ado qilish sharafiga muyassar bo'laylik, Allohning roziligini topish, oxiratni saodatiga erishish, bu dunyoni baxtini tugal bo'lishini Allohdan so'rash kabi ulug' bir maqomlarga erishishga mana shu qulay fursatlar bizga yordamchi bo'ladi, Allohning bergan bir ne'mati bo'ladi. Hammamizga ma'lum, o'tgan yili hozir xuddi kechagidek bo'lib turibdi, xuddi shunga o'xshab to'planib ushbu muborak masjidda maslahatlashib ruhiy tarbiyaga oid bir suhbatlar o'tkazishni yo'lga qo'yganidek, alhamdulillah bu yerda duolarimiz qabul bo'lgan bo'lsa kerakki, alomati shu, bundan keyingi suhbatlar ham oyni oxirigacha juda chiroyli tarzda bordi. Xo'p, o'tgan yili hasad to'g'risida oxiri 29-chi kuni biz Qo'yliq-otadagi masjidda, demak shu suhbatni o'tkazdik. Undan keyingi mavzuyimiz, bugundan boshlaydiganimiz kibr to'g'risida ekan. Kibr. Har bir mu'min inson hazir bo'ladigan,
ehtiyot bo'ladigan, uni yaqiniga mutlaqo borish kerak bo'lmagan, mabodo bir sababga ko'ra shundan biror demak bo'lagi bu kishida paydo bo'lib qolsa, shuni yo'qotishga harakat qilishi lozim bo'lgan sifatlardan hisoblanadi. Mo'min musulmonga mutlaqo to'g'ri kelmaydigan sifat. Kibr so'zi o'zi aslida arab tilidagi kabura so'zidan olingan. Kibr, mutakabbir, kibriyo deyiladi, hammasi kattalik, ya'ni o'zini katta tutish, o'zini boshqalardan afzal bilish, men ulardan ustunman, ular mendan past degan e'tiqodda bo'lishni va shunga taqozo qiladigan gap, so'z, hatto harakat, amallarni qilishni kibr deydi. Lug'atda mana shu ma'nosini beriladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam kibrni ta'rifida aytganlarki, huva, ya'ni kibr batarul haqqi va g'amtun nasi. Kibr haqni inkor qilish, odamlarni haqir sanash, past sanash, xor sanash. Imom G'azzoli o'zlarining mashhur kitoblari Ihyo ul-Muddinda kibrni ta'riflab aytadilarki, kibr bir odamni o'zini katta sanashi, boshqalardan ustun o'zini bilib, ularni xor zoru hech narsaga arzimaydigan tarzda nazar bilan qarashni kibr deyiladi. Shu bilan birga Imom G'azzoli kibrni badbaxtlikni kaliti deydilar. Hushyorlik, odob axloqlik bo'lish saodatni kaliti deydilar. Mutakabbir bo'lish va g'ofillik badbaxtlikni kalitidir deydilar. Ana bu, demak, kibrli bo'lish, mutakabbir bo'lish juda yomon sifatligini mana shu narsadan bilib olamiz. Shuning uchun bu narsadan biz nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ruhiy tarbiya ustozlari kibrni kelib chiqish sabablarini ikkiga bo'lishadi. Ma'naviy taraflardan, moddiy taraflardan kibr chiqar ekan. Ma'naviy tarafdan kibrga sabab bo'ladigan narsa biri ilm debdi. Ilm. Bir odamda ilm borda, lekin hilm yo'q, odob yo'q. O'sha bor ilmi bilan boshqalarni ustidan mutakabbirlik qiladi. Men bilaman, bular bilmaydi. Yalang'oyoqlar, falon bo'lgan, undog'idi, bundog'idi, nima desa shuni xatti-harakatidan, gap so'zidan, muomalasidan bilintirib turadi. Men sallardan ustunman, men bilaman shuni. Sallar bilmaysan. Degan tushunchani doim, demak, har tarafdan yuzaga chiqarishga harakatda bo'ladi. Bu eng yomon kibrlardan biri hisoblanadi. Ulamolarimiz aytadiki, ilmdagi kibrni asosi ikkita. Bittasi o'sha ilm deb atalayotgan ilm o'zi yaxshi ilm emasligini dalolati shu. Ilmi bor, ilmi bor deydi, o'zi ham ilmim bor deb da'vo qiladi-yu, lekin ilmini haqiqiy ilm emas u. Noto'g'ri ilm. Haqiqiy musulmonchilikdan maqtalgan, payg'ambarimiz maqtaganlar, musulmonlar yaxshi ko'radigan sof ilm emas undagi ilm. G'arazgo'y ilm, noto'g'ri ilm, yo'ldan urilgan ilm, shuning uchun uni ilm deb atasa ham egasini mutakabbirligi bo'ladi. Ikkinchisi, bir odam ilmni olgan bo'lishi mumkin, to'g'ri ilm, lekin o'zini nafsi buzuq, axloqi buzuq, odamgarchiligi yo'q. U ilmni ham mana shu o'zini nimasiga ishlatish uchun o'rgangan. To'g'ri o'rgangan bo'lishi mumkin, lekin ilmiga amal qilmaydigan odam. Nafsi buzuq, axloqi buzuq, o'zini turish turmushi ilm ahliga o'xshaydigan emas. Ana shu ma'noda bu mutakabbirlik qiladi ilmi bilan. Men ilmliman, boshqalarning ilmi yo'q. Men ulardan ustunman, ular mendan past. Men ulardan afzalman, ularning hech qanaqa fazli yo'q degan tushunchada bo'ladi. Bu nihoyatda noto'g'ri bir ishdir. Ikkinchisi amalda debdi. Amalga ibodat ham kiradi. Bunday kibr deydi ulamolarimiz obidlarda va zohidlarda bo'ladi. Ilmi yo'g'u ibodatga berilgan. Ilmi yo'g'u zohidlikni da'vosi bor. Ana shular
Shu o'zini qilayotgan amali, ibodati bilan mutakabbirlik qiladi boshqalardan. Mana men qoyillatib namozimni o'qiyapman, ana ular chalabala o'qib yuribdi. Men palon qovardim, jon namozni teshvoryapman, ana ular noto'g'ri qiladi. Shunga o'xshagan kibr holatlari bo'ladi. Yoki deyiladi. Mutakabbirligi shuki, men ibodatni qilib to'g'ri yo'lda yuribman, boshqalar hammasi noto'g'ri yo'lda degan da'voni qiladi. Hozir shunaqalar bor. Avvalan bo'lgan. Ana bu ham nihoyatda yomon nima? Kibr hisoblanadi. Odamlarni hammasini zalolatda ayblaydi, xatoda ayblaydi, dinsizlikda ayblaydi, nima desa deydi. Lekin ayb o'ziga ag'dariladi uni. Chunki Rasul akram alayhisolatu vasallam o'zlarining hadislaridan birida aytganlar: "Man qala halaka an-nas fa huwa ahlakahum." Kimki odamlar halok bo'ldi, rasvo bo'lib ketdi bular deydigan bo'lsa, ularni mana shu aytayotgan odam o'zi halok qildi. Shu qilyapti mana shu. Ana o'shini singari kibrdan nihoyatda ehtiyot bo'lish kerak. Ibodatni har banda Alloh uchun o'zi uchun qiladi. Hali ibodati qabulmi, qabulmasmi uni Allohning o'zi biladi. Lekin u narsa bilan kibrlanib, kibr degan bir yomon sifatni o'ziga eb ko'rib, mana shu bilan odamlarni, boshqalarni ko'nglini azor berish, ularni past sanash, mu'min musulmonlarga demak har xil bo'lmagur sifatlarni yopishtirish ma'nolari mutlaqo bo'lmasligi kerak. Kibrni darajalari ham bor ekan, ulamolarimiz buni ham o'rganganlar, turlari har xil. Birinchisi eng yomoni deydilarda Alloh taologa nisbatan kibr qilish. Bunday kibrni egalari Fir'aun va Namrud kabi badbaxtlar bo'lishgan, nobakorlar bo'lishgan. Ular Allohga banda bo'la turib, bandaligini tan olmay, kofir bo'libgina qolmasdan men Allohman degan. Men Robbim. Qur'onda Fir'aunning tilidan aytadi: "Ana robbukumul a'la." Eng oliy Robbingiz menman degan o'zining odamlariga. Ya'ni xudolik da'vosini qilgan. Bu juda ham katta kibr hisoblanadi. Undan keyingisi Rasuli akram alayhisolatu vasallamga nisbatan kibr qilish. Rasulullohni odam sifatida tan oladi, yaxshi ishlarini qilganlarini tan oladi. Hamma fazilatlarini tan oladi, payg'ambarliklarini tan olmaydi. Ashu u zoti va barakotining davrlarida Makka mukarramadagi Qurayshning ko'pgina aholisi mana shu ishni qilishgan. Qarindoshlari, amakilari birga o'sgan, tanishadi. Bu amin, yolg'on gapirmagan umrida. Omonatga xiyonat qilmagan, eng yaxshimiz deydi. Xo'p, yaxshisiz, payg'ambar bo'libdi, iymon keltiring desa yo'q deydi. Ana bu ham kibrni yomon turi ekan. Uchinchisi endi kibr odamlarga nisbatan. Bir odamni boshqa odamlarga nisbatan kibr qilinishi bizi suhbatimizning mavzusi shu. Ulamolarimiz, ruhiy tarbiya ulamolari aytadilarki, kibr sifati gunohi kabiradir. Kichkina gunoh emas bu, katta gunoh. Katta gunoh, buni tushunib yetish kerak. Kibrni birinchi o'ziga sifat qilib olgan shaxs shaytondir. Mutakabbirlarning boshlig'i, yo'lvoschisi shayton. Hozir qardamlar tilovat qildilar. A'uzu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rohmanir rohim. Va iz qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara va kana minal kafirin. Vaqtiki biz farishtalarga odamga sajda qiling deb buyruq berdik. Fasajadu sajda qilishdi. Alloh odamni otani yaratdi. Unga o'z ruhidan jon pufladi. Uni tik turg'izdi. Bashar sifatida tanitdi-da, ana endi ulug'lab odamga sajda qilinglar deb buyruq berdi. Amr, Allohning o'zi amr qilyapti. Shunda borliq hamma farishtalar sajda qilishdi. Allohning amriga bo'ysunishdi, Hazrati Odamni ulug'lashdi. Bitta shayton
aba bosh tortdi. Bosh tortib bola qolmadi. Istakbara kibrga ketdi. Bosh tortib kibrga ketgani uchun va kana minal kafirin kofirlardan aylandi. Mana shu yerda katta bir sir. Aba bosh tortgandan keyin kibrga ketdi deyishlikda. Bosh tortib turib to'xtab qolib o'zini o'ynab olsa unaqa bo'lmas edi. Mana bu yerda hozir Alloh taolo shaytonga sajda qil deyapti, Allohni buyrug'ini bajarmayapti. Odam alayhissalomga bundan yema degan yeb qo'ygan, u ham yema degan buyrug'ini bajarmadi. Qaytarig'idan qaytmadi, yeb qo'ydi. Demak, odam ato ham xato qildi, shayton ham xato qildi. Shayton amriga bo'ysunmadi, odam ato nahiyni amalini qilmadi. Bir xil saviyadagi ikkita gunoh sodir bo'ldi. Odam ota gunoh sodir bo'lish bilan Robbana zolamna anfusana va illam taghfir lana va tarhamna lanakunanna minal sagirin. Minaz zolimin. Darro tavba qildi. Xatosini tushunib yetdi-da, o'zini past tutdi. Kibr qilmadi. Robbimiz, biz o'zimizga o'zimiz zulm qildik. Agar sen bizga mag'firat qilmasang bizni, bizga rahmat qilmasang zolimlardan bo'lib qolamiz. Deydi Alloh taolo. Mag'firat qildi, kechirdi. Hamma narsalarni va'dasini qildi. Shaytonchi teskari ish tutdi. Bosh tortdi, sajda qilmadi. Alloh taolo undan so'radi. Ma mana'aka an tasjuda iz amartuk. Men senga amr qildim. Nima man qildi seni sajda qilishdan deb so'radi Alloh. Yana fursat berdi. Fursat berdi. Shunda ey tavba qildim, bilmayapman desa qutulib ketar edi. U unaqa demadi. Alloh taolo men senga amr qilganimda nimaga odamga sajda qilmading deb so'raganda nima dedi? Ana khayrun minhu. Xalaqtani minan nar va xalaqtahu minat tin. Mana shu yerda mutakabbirlik qildi. Men undan yaxshiman dedi. Allohga aytayapti. Men undan, ya'ni odamdan yaxshiman. Meni o'tdan yaratgansan, uni loydan yaratding. Qarang, o'zini buzuq falsafasi bilan solishtiryapti. Bu o'tdan yaralgan ekan, odam ota tuproqdan ekanlar, shuning uchun o'tdan yaralgan undan afzal ekan. Demak, kibr qilib, men odamdan ustunman deyapti. Afzalman, yaxshiman, nimaga unga sajda qilar ekanman, agar sen buyurib tursang ham deyapti Allohga. Mana gap kibrni yomonligi shu yerda. Ana shu shaytonni kofir bo'lishi, abadiy Allohni la'natiga uchrashi, quvg'inga uchrashi, hammasi mana shu kibri tufayli bo'lgan. Ana shuning uchun kibr yomonligi mana shundan chiqadi. Mutlaqo siz bilan biz zarracha kibrga izn bermasligimiz, o'zimizda bu narsani bo'lmasligi uchun harakat qilishimiz kerak. Alloh saqlasin, agar bunaqa bo'lib qolsa, haligi shaytonni guruhiga qo'shilib qolish hech gap emas. Alloh taolo boshqa bir oyatda aytadi: "Auzu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rohmanir rohim. Fallazina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkira wa hum mustakbirun." La jarama. Anna Allaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun wa innahu la yuhibbul mustakbirin. Oxiratga iymon keltirmaydiganlarni qalblari inkor qiladi. Qarang, inkor qilyapti. Qalblari oxiratni inkor qiladi, iymonni inkor qiladi, hamma narsani inkor qiladi-da, o'zlari kibrga ketadi. Ha, shunaqa. Lekin Alloh ularning sirrini ham, alanini ham bilib turibdi. Ichida nima bor biladi. Va albatta ta'kid shuki, u zot Alloh kibrlilarni yaxshi ko'rmaydi. Demak, kim kibrli bo'lsa, Allohning muhabbatidan mahrum. Chetda bo'ladi. Ahvoli chatoq. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom o'zlari mutavozi bo'lishlari bilan, kibrdan zarracha u kishida biror zarra bo'lmasligi bilan namuna bo'lishlari bilan birga, yana ko'plab hadislarida siz bilan biz ummatlarini kibrdan qaytarganlar. Bir hadislarda marhamat qilib aytadilarki, men sizlarga ahli jannatni kimligini xabarini beraymi? Ahli jannatlar zaif kishilar.
yoki odamlar ko'rsa uni zaib deb sanaydigan kishilar. Lekin zaib bo'lsa ham, odamlar zaib deb tushunadigan bo'lsa ham, law aqsama alallohi la abarrahu. Allohga qasam ichsa, Allohning o'zi uni qasamini yuzaga chiqarishiga yordam beradi. Chunki u odamlarni ko'zida zaib ko'rgan bilan Allohning huzurida kuchli bo'l. Men sizlarga ahli dozaxning xabarini berayman. Ana, ular sarkash mutakabbirlardir. Ana mutakabbirlarni ahli dozaxning qatoriga qo'shilyapti. Bunga o'xshagan bir qancha hadislar bor. Bir hadisda Rasul akram alayhissalatu vasallam aytadilarki, kimni qalbida bitta achitqini og'irligicha iymoni bo'lsa, dozoqqa kirmaydi. Kimni qalbida bir astki urug'icha, donasicha kibr bo'lsa, jannatga kirmaydi. Ana kibrni qanchalik, ya'ni kibrni bu yerda iymonning muqobiliga qo'yilyapti. U yoqda iymon deyapti, bu yerda kibr deyapti. Jannatga kirish uchun, iymon kerak ekan. Dozoqqa kirish uchun kibr deyapti. Kufrni o'rniga ishlatyapti bu yerda. Hadis sharifni demak holatini qaranglar. Rasul akram alayhissalotu vasallam aytdilarki, kimni qalbida bir achitqi urug'icha kibr bo'lsa, jannatga kirmaydi dedilar. Shunda sahobalardan birlari aytdiki, ya Allohning rasuli, agar inson kiyimi chiroyli bo'lishini xohlaydi, kovushi chiroyli bo'lishini xohlaydi, bunda qanaqa bo'ladi dedilar. Shunda Rasul akram alayhissalotu vasallam aytdilarki, innalloha jamilun yuhibbul jamala. Innalloha jamilun yuhibbul jamala. Innamal kibru batarul haqqi va g'amtun nasi. Haligi odam so'rayapti, birov kiyimini yaxshi bo'lishini xohlaydi, chiroyli kiyinib, olqiza, o'ziga yarashgan, go'zal bo'lib yurishni xohlaydi, kovushi yaxshi bo'lishini, boshqasini. Shunga yursa ham kibr bo'lib qolib, keyin shu ish chatoq bo'lib qoladimi? Unda yo'q. Alloh o'zi go'zal. Go'zallikni sevadi. Kibr bu kiyimni yaxshi bo'lishi, kovushni yaxshi bo'lishi emas. Kibr haqni inkor qilishu odamlarni haqir sanashdir dedilar. Shu kiyimni go'zal qilib, kovushini go'zal qilib, boshqa taraflarini chiroyli ko'rgan odam havas qiladigan qilsa-yu, o'zida fe'lida kibr bo'lmasa, yaxshi yursa ketdi, go'zal inson. Lekin shuni kiyib olib, boshqalarning manikidagi kiyimi yo'q deb gerdaysan. Boshqalarga topganingni qara, shuni kiyasanmi desa, uni og'zi bilan aytadimi? Imo ishorasi bilanmi, o'zini tutishi bilanmi, baribir. Ha? Ana o'shanda nega kibr bo'lar ekan? Kibr haqni inkor qilish va odamlarni past sanash. Agar kiyimni go'zal kiyib olsa-yu, o'sha ikki narsa, u kiyim go'zal kiyimni egasida bo'lmasa, bu Allohning go'zalligini sevishidek, sevgini sohibi bo'lishi mumkin ekan. Mana shu ma'nolarning hammasi demak kibrni nihoyatda og'ir bir musibat ekanligini demak ko'rsatib turibdi. Ulamolarimiz kibrni zararlarini qator qilib sanashgan. Allohning g'azabiga sabab bo'ladi, odamlarning nafratiga uchraydi, o'zini hayotidan baraka qochadi, va shunga o'xshagan bu kibrni orqasidan keladigan musibatlarni ko'pdan ko'p ulamolarimiz sanab o'tishgan. Kibrni ta'rif qilib, Qur'onda qanday kelganligi, sunnatda qanday kelganligi, uni sifatlari hammasini aytib bo'lgandan keyin endi kibrni davosiga o'tadi ulamolarimiz. Qana qilib kibrdan bir davolanib bu narsadan qutulish mumkin? Kibrni og'ir dard sifatida davolash ham qiyin ko'char ekan. Ikki xil uslubi bor deb aytadilar ulamolarimiz. Bittasi kibrni tag tuburi bilan qo'porib tashlash, ikkinchisi kibrni ko'rinishlaridan ba'zi bir ko'rinishlar bo'lsa, o'sha ko'rinishlarni yo'qotish ma'nosi. Avvalo
İmam-ı Zahabi ve başka ulamalarımız etkenler ki, her bir mümin Müslüman bende kibirini özüden yokatış için hareket kılmağı farz-ı ayindir. Yani özünü başıge yükletilgen farz. Kibir sıfatı payda buldu mu? Çündü mü şunu? Bravo etti mi? Başka kıldı mı? Çündürdü mü? Demek şunu yokatış için hareket kılmağı farz. Kılmasa terk-i farz kıyan buladı, günahkar buladı. Kibirini tek tübü gibiden koparıp taşlaş dedi ulamalarımız, ilim arkalı buladı. İlim arkalı bende özünü tanısın, bendeligini bilsin. Ve Rabbisini bilsin. Özünü bendeligi, kançalik acizligi, onu yaratken zatını kudreti, uluğligi, her bir nesilge kadirligini düşünüp yetse, bende özünü tanıgenden keyin özü en zayıflarını zayıfı ekerligi. En kiskinelerini kiskine ekerligini düşünüp yetedi de kibir kılışkı üyeledi. Rabbisini tanısa, o Rab bütün dünyanın terbiye kunandası ekerligi. Şu cümleden bu bir zerreni hem yaratıp koygan bir zerre özünü. Ana onu hem tarafını bilip durganı, körüp durganı, hesap kitap durganı, hemmesini demek düşünüp yetse, ana şimdi uluğ Rabbinin huzuru da kibir kılışkı umumen yol koymaydı. Hiç kanaka imkanı yok buladı. Bu endi bilim arkalık. Amal arkalık buluşu demek o şu Allah'ın emrige yürüyüş bilen hem de Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam uluğ ahli salih kişiler aziz evliyalarını tevazuya taklit kılış bilen. Kibirden kaçıp o şeylerini ahlakını, adabını, tasarrufunu organıp şular giden ergeşip hayatta adamlarına muamelesi de o şeyler kılgen güzel muamelelerini kılışke otuş bilen buladı. Şimdi kibirini korunuşlardan bazı bir korunuşlarını muhalaca kılışını alahıda alahıda ulamalarımız etedi. Ana kibir gahıda avval ilim dedik, amal dedik, yine bazı vaktilerde hesab-ı nesabki esaslanan kibir ham bularak. Yurupta bazı bir adamlar okup ilimli bopta, kimdir amal kılıp amaleden mansabı kurtarılıp da obro'ga erişipti. Bu yerde bir adam var, o işleri derecesi demez. Onlarga hasat kılıp, onlardan uzun üstün koyardı da, bunlar şimdi beş kim bopta, şimdi bopta da, biz ata babamızdan bu deyip, otasını, babasını maktaşı başlaydı. Otası, babası bile maktanıp, kibir kılardı da, hakiki alim bop durgan, hakiki amil bop durgan, halka fayda yetkizip durgan adamlarını nazar pisan kılmaydı, pas sereydi. Ben onlardan üstün ben deydi. Ne kanak ağzı üstün sen dese, otam palancı bogan, anam palancı bogan, babam pistancı bogan deydi. Bu hem kibirini bir türü. Ana onu muamele kılış için deydi ulamalarımız, o şu atası bilen, babası bilen fakirlenyetken adamga çüntürüş gerek. Atayını asli kim idi? Babayını asli kim idi? Hani kareçi? En katta babayın tuprağıydı. Yeri de tuprağıydı Allah layıkılıp adam kıyken. Hop kayaka barasın. Hiç kayaka baralmıyorsan. Demek bu manada demek atam o, babam bu, nesabım bu deyip kibirleniş mutlaka nokta orunlarsa. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aytadılar ki men batta'a bihi nesabuhu lem yusri'hu amalu. Men batta'a bihi amaluhu lem yusri'hu nesabuhu. Kimin amali sekilleşip olsa sekilleştirip koydu. Amali yetmeyipti de nesabı onu tezleştirip varalmaydı dediler. Nesab turur edenlerse her bir adamın özünü sorak kılınadı. Bana bu bende kepti, özü namazı okuma genekken, bendeçiliğini kıma genekken, hudanı yolda yürüme genekken, karaylar ki atası yaşlı yürürken olsa keçir varaslar demeydi. Yok, özünü sorayılar dedi. Ne makıldı? İmanıdan, itikadıdan, amalıdan, ha? Sorayılar dedi. Amalı olsa aldığında soradı. Nesabı turur uğradı. Amali yok, nesabını her kanca etrafından uğrasın, nesab soralmaydı onu aldığında. Toktap tura uğradı. Ana şükür bırakalım. Yine, demek
kibrga sabab bo'ladigan narsalardan bittasi go'zalligi bilan kibrlanish, chiroyi bilan. Bu ko'proq ayollarning o'rtasida bo'ladi. Balanchi chiroyli, pistonchi xunuk, undog'ida, bundog'ida deb kibrlanib, demak, chiroyi uncha bo'lmagan ayollarni past sanab, shunaqa holatlar bo'lar ekan. Bunda ulamolar aytadiki, o'shunaqa chiroyi bilan kibrlanadigan shaxslarga sen o'zingni ichingga nazar sol, tashinga emas. İçinge hayvani nazar solmagin, insoniy nazar solgin. Qani kimligini bir ko'rib qo'ygin deb tushuntiriladi. Ana o'zini o'zi tanisa, albatta chiroyi bilan kibr qilmay qo'yadi, deyiladi. Yana kibrni sabablaridan bittasi moli dunyo. Boy badavlat bo'lgan odam kambag'allarni ustidan kibr qiladi. Mani malum bor, pulum bor, xohlaganimni qilaman, dunyoni yarimini sotib olaman, ana u nima qilibdi, tilanib yuribdi, yoki boshqa qilyapti, bolasini boqolmayapti, undoq bundoq deyishi mumkin. Bu ham kibrni katta bir turlaridan, tez-tez doimiy ravishda ko'zga ko'rintiradigan kibrlardan. Bunaqa kibr dardiga uchragan odamlar nima qilasiz desa, ulamolar aytadiki, bularga o'sha moli dunyosi bo'lib turib, oqibati yomon bo'lgan o'tgan boylarni hikoyasini aytib berish kerak bularga. Balansi ham boy bo'lganida, lekin o'sha boyligi bilan Alloh taolo qorindaqa katta boy yo'q edi dunyoda. Uni xazinalarini kalitini bir guruh odam ko'tara olmasdi, kalitni, u xazinalar turibdi yo'da. Qur'onning gapi shu. Qur'oni Karimning vasfi shu. Qorunni boylik xazinalarini kalitini bir katta guruh odam kelib ko'taramiz desa ko'tara olmasdi. Shunaqa ko'p edi. Lekin Alloh taolo bir pasda o'zini ham, molini ham yerga yutqizdi, tamam. O'zi ham yo'q, mol mulki ham yo'q, yer yutib ketdi. Xo'p, kibrlangan narsasi qayerga ketdi? Hech narsa bo'lmadi, qolmadi. Ana mol qancha ko'p bo'lsa ham, qancha demak, keng tarqalgan bo'lsa ham, bir kunda buyib kul bo'lishi. Gohida egasini o'zini boshiga balo bo'lib qolishi ham mumkin. Shuning uchun mol bilan bu kibr qilishlik aqlli odamning ishi bo'lmaydi. Kuch, qudrati bilan kibr qiladiganlar ham bo'ladi. Men kuchliman. Badani kuchlik, kimni ursa yiqitadi, qo'lidan ish kelyapti yoki ma'naviy tarafdan kuchlik, amali bor, boshqasi bor, aytganini qiladi, boshqa bo'ladi. Bular ham kuchlik odamlar. Xo'p, o'sha kuchlik odam deydi, kibr qilyapti. Bunga nasihat qilish kerak. Nima deyiladi unga, voy odam? Mana qara, kuchlisan haqiqatdan, urganingni yiqityapsan, palon kiloni ko'tarasan, undoqsan, bundoqsan. Lekin bir o'ylab ko'rgan, bir kun uxlamasang nima bo'lasan? Bir kun uxlamasa oyog'ida tura olmay qoladi, zaiflashib. Yura olmay qoladi, oyoqlari chalkashib ketadi. Bir kun isitma tushmay, isitmen chiqib tursa nima bo'lasan? Yotib qoladi sulayib. Hech narsa bo'la olmay qoladi. Qani kuch? Qani quvvat? Qayoqqa ketdi bular? Demak, bular hammasi vaqtinchalik narsa. Allohning bergan ne'mati unga shukr keltirish kerak. Shukrni esa o'sha berilgan ne'matni Allohni rozi qiladigan yo'l bilan sarflash bilan bo'ladi. Shuningdek, yana kibrni sabablaridan biri o'zini tarafdorlarini ko'pligi bilan faxrlanish bo'lar ekan. Mana mana uncha aka-ukam bor, mana uncha bola-chaqam bor, qarindosh urug'im buncha, buncha tanishim bor. Mana qani desam hammasi yetib keladi, undog'ida, bundog'ida seni kiming bor edi deb. Demak, boshqalarni past sanab, o'zini yuqori sanab kibr qiladiganlar ham bo'lar ekan. Ularning da'vosi ham mutlaqo noto'g'ri bo'lmaydi. Bunaqa narsalar qadimdan demak bir foyda bermagan. Bularni ham tushuntirar ekanda, mana shu ma'noda demak, bularga bir davo yaxshi ana shu yomon sifatdan qutulish choralari ko'rilib, nasihatlar qilinar ekan. Xo'p, ana shu ma'noda ulamolarimiz aytadiki, kibrni yashirin alomatlari ham bor. Bunday qarasangiz o'zi nima bo'lmaydi-yu, lekin kibrdan darak beradi. Misol uchun hadislarda, sahobalarning gaplarida kelganki, o'zi o'tirib olib, atrofida odamlarning tik turishini yaxshi ko'radigan odam ham mutakabbir degan. O'zi o'tiribdi-yu, odamlar turib, qo'rqoq ostirib turish kerak. Shuni qilmasa yomon ko'radi. Shuni qilsa jo rohatlanib, huzurlanib o'tiradi. Demak, mana shu odam ham mutakabbir. Rasulullohda bu holi bo'lmagan.
sahobalarda bu hol bo'lmagan. Abdurrahmon ibn Avf radhiyallohu anhu eng boy sahobalardan bo'lganlar. Nihoyatda qullari ham ko'p bo'lgan, juda qulni ko'p ozod qilgan ham. Lekin deydilar, qullari bilan birga ketyasa, qul qaysi, xo'ja qaysi ajratib bo'lmas edi. Kiyimida ham, yurish-turishida ham, qilayotgan ishida, mehnatida ham ajratib bo'lmaydi. Shu darajada kamtarlik, tavozu bo'lgan, kibrlanishdan yiroq bo'lishgan. Shuningdek, o'zining xizmatini, o'z uyini, bola-chaqasini xizmatini o'zi qilish ham, demak, mutavozilik, shuni qilmasdan, shuni yoqtirmaslik ham kibrini bir ko'rinishi. Hazrat Ali radhiyallohu anhu davlatni boshqarib turgan paytlarida bozorga borib, demak, bir narsani olib, ro'mollarga solib, tugib ko'targanlarida bir odam kelib, "Men ko'tarib olay" deganda unamaganlar. Yo'q. "Men ahli ayolimning xizmatini o'zim qilishim kerak. Sen nimaga ko'tarasan?" deb aytganlar. O'zini xizmatini o'zi qilish. Ba'zi birimiz shunaqamiz. O'zimizning xizmatimizni o'zimiz qilmaymiz kelmaydi. O'zini xizmatini o'zi qilishni xohlamaydigan odamlar ham kibr deydilar. Bunga Hazrati Umar ibn Abdul Azizni misol keltiradilar. 101 hijriy yilda xalifa bo'lganlar. Xalifa uyiga mehmon kelibdi. Mehmonni o'tkazib qo'yib, nimadir yozayaptilar ekan. Yozib-yozib borsa, chiroqni piligi lippillab qopti, moyi tugab qolgan ekan, o'chadigan bo'lib qopti. Mehmon aytdiki, "Amirul mu'minin, men turib chiroqqa yoq qo'yib qo'ysammikin?" "Yo'q. Mehmonga xizmat qildirish mezbonni karamiga kirmaydi. Sen mehmonsan, bu ishni qildirsang menga ayb bo'ladi. Bo'lmasa xizmatchiga bildirib qo'ysammikin?" "Yo'q, xizmatchi bunaqa odati yo'q edi, bugun uxlab qopti, uni uyg'otma." "Birinchi marta shunaqa bo'lyapti. Avval hech uxlamasdi. Mandan oldin." Debdilarda, lekin turib borib, o'zlari moy olib kelib qo'yib, chiroqni yotoqlaganda, "Shuni o'zingiz qildingiz, qarang-a. Biz qilsak bo'lmasmidi?" desa, "Menga qara. Men moyni olgani borganda ham Umar edim. Qaytib kelganimda ham Umarman. Ya'ni o'tirganimda ham Umarman. Boshqa bir yerim kam qolmadi mana." Ana mutavozi bo'lgan odamlarning hech qayeri kamimaydi deganlar deyiladi. Ana salaf solihlarimiz Rasul akram alayhissalomdan boshlab bu yerdagi hammalari mana shunaqa go'zal kibrdan yiroq sifatlarda bo'lganlar. Xo'p, endi ulamolarimiz yana aytadilarki, kibrni juda yomonlab tashlagan bo'lsak, endi kibrdan qochaman deb bir yo'li o'zini xorlab ham qo'ymaslik kerak. O'zini oyoq osti qilib, birovlar nazar pisand qilmaydigan darajada xorlab yormaslik kerak. O'rtacha bo'lish kerak. Kibr aniq. O'zini haddan tashqari xorlab yorish ham aniq. O'rtacha bo'lsa, mana shu mu'tadillik bo'ladi, ana shu sifat bo'ladi. Demak, odamlarni haqir sanamay, haqni inkor qilmay, o'zini izzat nafsini saqlash mu'minning burchi. İzzat nafsini yerga urib, boshqalarni oyoq osti qilib tuproqqa qorib tashlashiga ham ruxsat bermaslik kerak. Bu xorlik bo'ladi, o'zini xorlikka solmaslik kerak mu'min banda. Kibrga ham ketmaslik kerak. Ikkovini o'rtasidagi mu'tadil holatda. Kibrdan ham yiroq, xorlikdan ham yiroq, mutavozinlik holatida bo'lish kerak deyiladi. Ana o'sha holat mu'min musulmonlar uchun matlub holat ekan. Ulamolarimiz mana shuni tavsiya qilishgan ekan. Mana shu nihoyatda go'zal bir holat bo'lar ekan. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni kibrdan o'zi asrasin. Mutavozi bandalardan bo'lib o'zini roziligini topib borishimizni nasib aylagan bo'lsin. Mammallik arab tilida ujub deyiladi. Ujub ajablanishdan olingan. Manman degani, ya'ni man deb bir odam o'zidan o'zi ajablanishini manmanlik deyiladi. Man zo'rman. Man ustunman. Man uman, man buman deb turli sohalarda o'zidan o'zi g'ururlanib. Birov buni maqtamayapti, o'zini o'zi maqtayapti. O'zini o'zi, demak, afzalman, zo'rman deb nohaqdan da'vo qilishni manmanlik deyiladi.